2027-yilgi Chevrolet Tracker bu Chevrolet kompaniyasining eng so'nggi crossover modeli bo'lib, shahar ichidagi haydovchilar va oilalar uchun mukammal tanlov hisoblanadi. Ushbu avtomobil zamonaviy dizayni, qulay interyeri va ilg'or texnologiyalari bilan ajralib turadi. Trackerning tashqi ko'rinishi jozibali va sport uslubida yaratilgan bo'lib, aerodinamik chiziqlar va zamonaviy yoritish tizimi uni yo'lda alohida ko'rsatadi. Avtomobilning old paneli va grill dizayni brendning klassik uslubini saqlab qolgan holda, yangicha zamonaviylikni ham o'zida mujassamlashtiradi. Interyerga kirganingizda sizni keng va qulay salon kutib oladi. Yengil materiallar va ergonomik o'rindiqlar uzoq safarlar davomida ham qulaylikni ta'minlaydi. Markaziy konsolda katta sensorli ekran, ilg'or multimedia tizimi va simsiz ulanadigan qurilmalar mavjud bo'lib, haydovchiga barcha kerakli funksiyalarni bir joyda boshqarish imkonini beradi. Havoni tozalash tizimi va zamonaviy klimatik nazorat Trackerni har qanday ob-havo sharoitida qulay qiladi. 2027 Chevrolet Trackerning yurish qobiliyati ham yuqori baholanishi kerak. Avtomobil kuchli dvigatel va samarali transmissiya bilan jihozlangan bo'lib, shahar ichidagi tirbandliklarda ham qulaylik bilan harakatlanishga yordam beradi. Shuningdek, yo'ldagi tebranishlarni kamaytiradigan va barqarorlikni oshiradigan ilg'or suspenziya tizimi ham mavjud. Trackerning xavfsizlik tizimlari ham yuqori darajada: avtomatik tormozlash, tirbandlik ogohlantirish tizimi, yon va orqa kamera hamda ko'plab sensorlar haydovchiga qo'shimcha ishonch beradi. Mazkur avtomobil oilaviy sayohatlar uchun ham juda mos keladi. Katta yukxona hajmi, qulay o'rindiqlar va sozlanadigan orqa o'rindiqlar yordamida siz ko'p narsalarni osongina joylashtirishingiz mumkin. Bundan tashqari, Trackerning yonilg'i samaradorligi ham zamonaviy talablar darajasida, shahar ichida va uzoq yo'llarda tejash imkonini beradi. Umuman olganda, 2027 Chevrolet Tracker bu zamonaviy, ishonchli va qulay crossover bo'lib, u haydovchilarni va yo'lovchilarni o'zining mukammal texnologiyalari va dizayni bilan hayratda qoldiradi. Shahar hayotida va uzoq safarlarda Tracker sizga maksimal qulaylik va xavfsizlikni taqdim etadi. Shu bilan birga, avtomobilning zamonaviy ko'rinishi va jozibali rang variantlari uni bozordagi boshqa raqobatchilardan ajratib turadi. Chevrolet Tracker bu nafaqat transport vositasi, balki hayotingizning ishonchli va zamonaviy hamrohi.